Fazliddin bormi, haligi Munisa yordamchisi? O'shani ikkinchi turi. Ikkalasi bir xil. Chiqib, men san'atni o'qimaganman. Men haligi nima notani tanimayman. Tushunmadi ko'pchilik. Bu kibrdan ham battar narsa. Xuddiki man hech qayerda o'qimasdan turib, любой ni yorib qo'ydim degan gapni четкий qilib gapirib qo'ydi. Вот он оратор. Fazliddin bormi, haligi Munisa yordamchisi? O'shani ikkinchi turi. Ikkalasi bir xil. Odamga haligi ko'zini yoshlantirib, menmi endi men oddiy anaqa bo'lganmanda, bunday bo'lganmanda deb Jaloliddin gapirib chiqdi, ustimdagi 40 ming turadi, 50 ming turadi deb. O'ynama, rol o'ynama. Kimsan o'zi? Pulini berib, ertaga tualet oldiga qo'yib qo'y, ashula ayttirsa, borib ashula aytasan.